Hoji aka новостройка dan 8 etajlik новостройка ning ikkinchi etajida, kvadrati 15 kvadrat, 3 xona. Narxi esa 15 ming AQSh dollarida. Nima bo'lyapti? Ikkinchi etaj yana. Keling, men bugun video обзор ni кухня dan boshlaymiz. Кухня ni ko'rishingiz mumkin. Hamma sharoitlari bor. Gaz plita deysizmi, стиральный mashinka, холодильник larigacha bor. Hamma narsalari bor. Bu esa zalimiz. Birinchi xonamiz bu. Hamma sharoitlari bor. Qarang, gilam, pilam, hamma narsalari bor. Ikkinchi xonamizga o'tsak esa, kattalar yotoqxonasi. Hamma narsasi yangi. Odam yashamagan hali. Ko'rishingiz mumkin, санузел imiz раздельный bo'lyapti. Отдельно, отдельно bo'lyapti. Bu uchinchi xonamiz, детский спальня bo'lyapti. Buni ko'rishingiz mumkin. Podyezddan kiradigan eshigingiz. Bu haqida ma'lumot bersam, uyimiz Titovo Birlan City'ni orqasida joylashgan. Новостройка, 8 etajli новостройка ning ikkinchi etajida, lifti bor. Uyimizning kvadrati 15 kvadrat, narxi esa 15 ming AQSh dollari. Pastda telefon nomerlari bor, aloqaga chiqing.